qarsizni gazibol hududidan mana shu 25-24 ya'ni old sot qo'shimcha alohida hovlisi ham bo'lgan uyimiz sotiladigan bo'libdi. Ushbu uyimiz Ahmad Doda oshxonasini shundoqqina orqasidagi ko'chaga to'g'ri keladi. Kirishimiz bilan mana bu tomonda bitta xonamiz bor. Umumiy 12 ta xonadan iborat bo'ladi. Tomonda esa bitta uyimiz bor ekan, ichida alohida sanozilni qilib qo'yilgan. Tepa qismimizda ham yana bir xona uy alohida hammom bilan joylashtirilgan. Tepada ham yana bitta yakkali xonamiz bor. Farzandlar uchun detski xona qilib foydalansa bo'ldi. Bu tomonimizga mana shu joydan chiqqaningizda alohida oila davrasi o'tiradigan juda ham chiroyli qilib qo'ygan ekan, ikkinchi qavatga o'xshatib. Buni pastda esa oshxonamiz bo'ladi. Xuddi shu tapchanimizni pastda oshxonamiz alohida qilib joylashtirib ketilgan ekan. Demak, uyimizda umumiy 4 ta hammom bor, ya'ni 4 xo'jalik kerak bo'lsa 5 xo'jalik ham bemalol yashash uchun sharoitlar qilib qo'yilgan ekan. Bu tomonda mehmonlarga mo'ljallangan zalimiz bor. Uning yonida esa uy hamda dahliz ko'rinishida sanozil bilan joylashtirilgan xonalarimiz. Mana shu uylarimizning tagi omborxona hamda garaj uchun mo'ljallab turib qoldirilgan ekan. Bu tomonimizda ham yana xonalarimiz bor. Bu yerda ham yana uy dahliz ko'rinishidagi 2 xona uyimiz alohida sanozil bilan joylashtirilgan. Bularning tagi ham 2 xona uydan iborat. Undan tashqari yakkali bitta xonamiz mana shu joyda joylashgan bo'lsa, uning yonida hayvon boqish uchun sharoit qilib va umumiy hojatxona joylashtirib ketilgan. Uyimizni ko'rganingizda agrodlari ham keng. Qo'shimchasiga orqa hovlisi ham bor ekan. Orqa hovlimiz chegarasi mana shu ariq bilan o'lchanda eng chekkasi bu tomon bo'lsa, keyingisi narigi burchak hisoblanadi. Bu uyimizda kommunal tarmoqdan gaz, suv hamda svet mavjud. Narxi kelishuv asosida mana bu yerdagilarning telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib mana shu hovlini sotib olsangiz bo'ladi.